Bismillahi r-Rahmani r-Rahim. Bizlarni yo'qdan bor qilgan, umr ne'matini bergan Alloh taologa bitmas tuganmas hamd va sanolar bo'lsin. Umrimizni qanday o'tkazishligimiz ta'limotini bergan payg'ambarimizga mukammal va batamom salovat va durudlar bo'lsin. Alloh taolo insonlarga jon ne'matini ato etar ekan, bu tanamizdagi jon omonatdir. Chunki biror bir banda vafot etsa, omonatni topshiribdi deb aytiladi. Mana shu omonatga xiyonat qilish, o'z joniga qasd qilish, umriga zomin bo'lishiga o'zi sababchi bo'lishligi dinimizda gunohi kabiralardan bo'ladi. Bu ish mutlaqo bil ittifoq harom deya sanalgan. Bu haqda Alloh taboraka va taolo shunday dedi: "O'zlaringizni o'ldirmangiz. Albatta Alloh sizlarga rahm shafqatlidir." Niso surasi 29-oyat. Alloh taolo bandasiga omonat o'laroq ato qilgan jon tiriklikni faqat o'zi xohlagan paytida qaytarib oladi. Jonni bandaning o'zi olishiga harakat qilishi, shoshilishi va Alloh taoloning taqdiriga norozilikdir. Bu haqda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam shunday marhamat qiladilar: "Kim o'zini o'zi bo'g'ib o'ldirsa, do'zaxda ham xuddi shu xil azobga qoladi. Va kim o'zini tig' bilan o'ldirsa, do'zax olovida ham xuddi shunday azobga qoladi." Imom Buxoriy rivoyat. Aslini olganda, dinimiz o'z joniga qasd qilishga olib boradigan yo'llarni ham berkitgan. Masalan, musulmon kishi o'ziga o'lim tilashi mutlaqo mumkin emas. Chunki amallar solih bo'lib, umrning uzun bo'lishi biz uchun bu katta mukofotdir. O'z joniga qasd qilish uchun hayotdagi qiyinchiliklar, ba'zi bir yo'qchilik, nafsoniy sevgi va hokazo bularning bari o'z joniga qasd qilishga muammoning yechimi sifatida ko'rmasligimiz kerak. Yuqoridagi muammolarning yechimi Alloh taoloning rahmatidan umidvorlik, qalb xotirjamligi va sabr toqatdir. Alloh taolo Zumar surasida shunday marhamat qiladi: "Ey Muhammad, o'z jonlariga gunoh bilan zulm qilgan bandalarimga ayting, Allohning rahmatidan noumid bo'lmangiz. Albatta Alloh barcha gunohlarni mag'firat qilur. Albatta uning o'zi mag'firatli va rahimli zotdir." Zumar surasi 53-oyat. Allohning umr ne'matini shukrini ado qilishlikni, bu Alloh bergan umrni g'animat bilishlikni Alloh hammamizga nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.